Ko'rib turganingizdek unchalik ham ulkan emas. Mana bu yerdan 9, tepasiga 5. Umuman olganda men buni hattoki original versiyasidan kattaroq ham qilganman, lekin shunga qaramasdan u juda ham tor. Bu haqda siz hattoki izohlarda ham million marta aytdingiz. Hattoki aksolot ham bor. Ha, menga aniq kattaroq baza kerak. Rostini aytaman, videolar ostidagi kattaroq baza haqidagi fikringizni balki sal noto'g'ri tushundim. Nima bo'lganda ham qurilishni boshlash kerak. Men mana shu yerni tanladim, ham bazaga yaqin, ham sal-pal tekisroq. Kalit so'zi shundaki, sal-pal hech bo'lmasa mana bu qishloqni buzib tashlash kerak. Buning uchun esa mayoq kerak. Creeperlardan ehtiyot bo'lish kerak. Bu yerda yana ikkita. Yana yomg'ir o'tkazib yuborib ham bo'lmaydi. Ko'rsha ko'zim yo'q, hamma yerdan rasvo qiladi. Qishloqda yer bilan yakson qilish ishlarini ochiq deb e'lon qilaman. Bu o'ylaganimdan ham ko'proq vaqt oldi, lekin bu ishni yarmi ham emas. Hali hamma yerni tekislab chiqish kerak. Menimcha hamma yerni bitta balandlikkacha kovlab chiqish yaxshi g'oya emasdi. Wow, bu ketishda uyni qurishga ulgurmayman. O'zi ham bir dunyo tuproq kovlashga ulgurdim. Tuproq bilan tekislab chiqsa ancha tezroq tugatsam kerak. Yana bu ishda meni kattagina tajribam bor. Faqat bu safar hammasini qo'lda qilishga to'g'ri keladi. Ham mayli, sen zombi esa yo'qolsang-chi. Faqat xafa bo'lmanglar, iltimos, abadiy qolishinglar ham mumkin bu yerda. Salkam 3 soat vaqt ketganini hisobga olmasa, qurilish uchun joy tayyor. Ajoyib, endi qurilish uchun 80 mingta blokni to'plash qoldi. Mayli, hech bo'lmasa yoritib chiqay. Endi maxluqlar paydo bo'lmaydi. Aytgancha uyni butunlay qurib bo'lganimdan keyin buni do'stimga ko'rsatmoqchiman, uni ochilib qolgan og'zini ko'rish uchun. Xo'sh, qurishni boshlashdan oldin o'zi nima qurishimizni bilib olish kerak. Shuning uchun mana shu yerda kichik versiyasini qurishni maslahat beraman. Bir dona lekin kerak narsa uchun minglab bloklar uchishni biram yomon ko'raman. Tayyor, xuddi shu uyning kattasini biz bugun qurishimiz kerak, o'ta kattasini. Faqat bir daqiqa, oynalar esdan chiqdi. Mana shunday tayyor. Ha, oson bo'lmasligini his qilyapman. Bu dahshatli darajada ulkan uyni qurish uchun bizga juda ham ko'p bloklar kerak bo'ladi. Lekin eng ko'p kerak bo'ladigani bu eman daraxti. Diqqat, turgan bo'lsangiz o'tirib olishni maslahat beraman. Bizga eman daraxtidan naqd 25 mingta kerak. Mana shunday ko'rinadi 25 mingta daraxt Minecraftda. Hattoki samaradorlik 5 sehrga sehrlangan Netherite bolta bilan ham bu abadiy vaqt olishi mumkin. Yechim bitta: avtomatik daraxt fermasini qurish. Ha, Minecraftda shunaqasini qursa bo'ladi. Shuning uchun kerakli narsalarni yig'amiz. Hattoki sehrlash stoli ham kerak bo'ladi, ishonasizmi? Lekin eng muhimi TNT. Aytgancha yana bir dona tuproq ham kerak. Xo'sh, ferma qurilishi uchun barcha narsalar tayyor. Mana shu yerda qursak bo'ladi. Bu daraxt fermasi to'g'ri ishlashi uchun uni qaysi tarafga qarab qurish ham muhim ekan hattoki. 866 kun, 1000 kungacha uyni qurishga ulgurarmikan? Menimcha yo'q. Ferma qurilishini esa boshladik. Bu ferma o'zi ham har bitta kichik detallargacha o'ylab chiqilgan ekan. Har bitta blokda o'zining vazifasi bor. Bu yaramas oyoq kiyib joyiga tegdi suvni muzlataverib. Agar bitta blokda xato qo'ygan bo'lsam ham hammasi portlab ketishi hech gap emas. Yaxshi, hozircha hammasini to'g'ri quryapman chog'i. Bu tarafda qurgan mexanizmim esa menga to'xtovsiz ravishda suyak kukunini berib turish uchun kerak. Hammasi soatdek ishlayapti. Tayyor, menimcha men bu narsani qurib bo'ldim. Umid qilamanki hech qayerda adashganim yo'q. Portlab ketsa shuncha narsani boshdan qurish kerak. Yoki eng yomoni o'zim ham portlab ketishim mumkin. Faqat ferma ishlashi uchun ko'chat kerak va shu bilan birgalikda juda ham ko'p suyak kukuni. Katta ehtimol bilan bu umuman yetmaydi. Menimcha suyak ferma qurishimizga ham to'g'ri keladi. Mayli, hozircha eksperimentimiz uchun shu ham yetib qolish kerak. Ajoyib ishlayapti. Faqat inventarni biron xil blok bilan wow, ishga tushdi. Hammasi ishlayapti. Hammasi mukammal ishlayapti. Shu desangiz, bu fermalar turayotganda qo'ldan satimni ham olib qo'yish kerak. Shuning uchun men xavfsizligimni o'ylab ham yerni yoritib, yana o'rab ham chiqmoqchiman to'siq bilan. Har ehtimolga qarshi har holda bu fermada tatemsiz turish kerak AFKga. Xo'sh, suyak kukuni qayerda qoldi? Qayerga ketyapti hamma suyak kukuni? Tushunarli bo'ldi. Mana shunday qo'lga olsa agar, endi blokni mana shu uchiga mana shundayga qarab turib bitta tugmani bosadigan bo'lsak, hammasi o'xshash kerak. Wow, bu rostdan ham ishlayapti. Sichqoncha tugmasini bosib turgan holda F3 ta tugmalarni bosib, aynan shu vaqtda sichqonchani qo'yib yuboradigan bo'lsak, Minecraft hali ham tugma bosib turibdi deb o'ylab, avtomatik hammasi ishlashni boshlaydi. Qisqalib aytganda, mana bu mexanizm TNTni yuk qilib pastga tashlaydi. Keyin esa bitta TNT portlab, ikkinchisini uloqtiradi. U esa shartta borib daraxtni portlatadi. Boshqa ortiqcha hech narsani. Men shuncha to'plagan suyak kukuni bu fermani 7 daqiqa aktiv ushlab turishga yetdi. Va buncha vaqt ichida mana
shuncha daraxt. Aniqroq aytadigan bo'lsak, naqd 1000 ta, lekin muammo shundaki, bizga 1000 ta emas, 25 ta kerak. Yana men hali bizga kerak bo'ladigan boshqa daraxt turlarini hisoblaganim ham yo'q. Ular ham bizga juda ham ko'p kerak bo'ladi. Shu sabab o'ylab shu qarorga keldimki, menga suyak kukuni fermasi kerak. Yana iloji bo'lsa avtomatik bo'lsin. Bir dunyo olib kelsin suyak kukuni, sababi bizga juda ham ko'p kerak daraxt. Bu suyak kukun ferma deganlari hattoki daraxt fermadan ham murakkab bo'ladiganga o'xshaydi. Bir olam narsa kerak. Ferma ishlashi uchun eng asosiy narsa esa mana bu yerda. Bu ham bo'lsa mog'or. Mog'orni suyak kukuniga nima aloqasi bor desanglar, kuzatinglar. Mana hamma narsa ham to'plandi. Bu shalqerda shuncha, bunisida esa buncha narsa bor. Menimcha daraxt fermani oldida qurish to'g'ri yechim bo'ladi. Qizig'i bu fermani ham qaysi tarafga qarab qurishni farqi bor ekan. O'ramalar mana bunday, komposterlar mana shunday. Ha, komposterlar ham juda muhim narsa hisoblanadi ferma uchun. O'zi ham bu men qurayotgan eng tushunarsiz mexanizmlardan bo'lyapti. Bu redstone narsalarni nega qo'yayotganimni ham bilmayman, to'g'risini aytsam. Shu sabab oxirida ferma ishlamay qolsa ham nimaga ishlamay qolganini tushunmasam kerak. Lekin mana bu blok nimaga kerakligini bilaman. Ha, mag'or nega kerakligi aniq men uchun. Xo'sh, suvni ham negaligini bilarkanman hattoki. Xullas qurish kerak. Bilaman to'satdan, lekin iltimos kanalga obuna bo'ling. Sizlar Menimcha hali hech qayerda xato qilishga ulgurganim yo'q. Xullas, kukun ferma 2000 tayyor. Nega 2000 sababi soatiga 2000 ta olib kelar ekan, adashmasam. Men ko'rgan videoda bu aytilmagan, lekin menimcha bu ferma ishga tushishi uchun ozgina kukunni mana bu yerga solish kerak. Balki adashayotgandirman, ishga tushirib ko'raylikchi. Xuddi o'ylaganimdek, hech narsa ishlamayapti hozircha. Agar mana bu kukunni bu yerga qo'yib ishga tushiradigan bo'lsak, xo'sh, endi nima? Ishlayapti, ajoyib. Agar bu qanday ishlaydi desangiz, juda ham oson. Mana bu lava va suv tosh yaratadi. Tosh esa mana bu mog'orga aylanadi. Xullas, aylanadi. Bilmadim, tushunib olinglar. Bu yerga esa suyak kukuni yana tashlash kerak emasga o'xshaydi. Hammasi avtomatik. Mana suyak kukuni fermasi ham tayyor. Endi menimcha buni sinab ko'rish uchun 1 soat AFKda turib ko'rish kerak. Mayli, agar mog'or qanday suyak kukuniga aylanyapti desangiz, mana bu komposterlar orqali, kim bilmasa agar mog'orni komposterga solsa yoki biror xil o'simlikni u sekin-astalik bilan kukunga aylanadi. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Va'da qilinganidek 2000 tacha bor, lekin bu rostini aytsam kam. Juda ham ko'p AFKda turishga to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Men esa umid qilgandim, agar bu ferma yetarlicha suyak kukuni olib keladigan bo'lsa, ikkalasini shunchaga qo'shib qo'yamiz va cheksiz fermaga aylanadi. Lekin chuchvarani xom sanadim chog'i. Mayli, fermani ishga tushiraylikchi. Xo'sh, muhim daqiqalar qancha olib keldi ekan bu ferma? Suyak kukuni fermasidan boshlaymiz. Qani, rasvolik nimasi bu? Daraxtga keladigan bo'lsak, qani, dahshat. Hali yana bu sandiqlarda ham bor. Tushunarli, menga tushunarsiz sabablarga ko'ra bu ferma nosozlikka uchrabdi. Menimcha to'g'rilash uchun mana bu bloklarni toshga almashtirish kifoya qiladi. Menga dahshatli darajada ko'p suyak kukuni kerakligi munosabati bilan sandiqlarni bir dunyo qo'yib, bir necha soat AFKda turishni maslahat beraman. Oho, vaqt turish kerak. Naqd 4 soat AFKda turdim mana bu 4 ta sandiq to'lishi uchun va umid qilamanki, juda ham qattiq umid qilamanki, shuni o'zi menga yetadi. Yo'qsa bilmadim, hali yana daraxt fermada ham AFKda turish kerak. Yuhu, 900-kun, yana 100 kundan keyin 1000-si bo'ladi. Menimcha bu ham 1-2 soat vaqt oladi. Yangi versiyalarda Ender marvarid o'zi turgan changni doim yuklab turadi. Bu degani hozir men mana bu yerga buni otganimdan keyin bu ferma qayerda bo'lsam ham ishlab turadimi? Bunaqa qilganimning sababi suyak kukuni tugadi. Shuning uchun men suyak kukuni to'plashga ketyapman. Agar ferma ham bu vaqtda ishlasa, ajoyib bo'ladi. Bir dunyo to'pladim. Mana bu yerda yetish kerak. Bu yerda ishlar qanday? Menimcha o'xshadi. Mayli, bu safar aniq suyaklar shusiz ham yetish kerak. Va nihoyat bu onlar yetib keldi. Va nihoyat bizda yetarlicha daraxt bor. Hattoki menimcha oshig'i bilan ham bo'lsa kerak bu yerda. 7,5 sandiq eman daraxti. Faqat bu hali xom material. Bulardan hali taxt yasash kerak, po'stlog'ini artish kerak. Xullas ish ko'p. Ustiga ustak hali to'plashimiz kerak bo'lgan daraxtlar juda ham ko'p. Masalan, changalzor daraxti. Yaxshi hamki 1700 ta xolos. Mayli, boshqa daraxtlar menga hali qora eman ham to'plash kerak. Bu yaramas faqat 4 ta ko'chatdan o'sib chiqqanligi uchun men buni o'zimning daraxt fermamda yetishtira olmayman. Ha, 3200 ta qora emanni baribir qo'lda chopishga to'g'ri keladi. Yo'q, nima bo'ladi agar bir dunyo qora emanni bir joyda o'stirib, keyin hammasini TNT bilan portlatsa-chi? Xo'sh, tekshirib ko'rish kerak. Baba alohida portlatishga to'g'ri keladi. Tushgan narsalarni keyin yana yo'q qilib yubormasligi uchun. Obbo, ehtiyotkorroq bo'lish kerak. Bilmadim bu qanchalik tezroq bo'ladi, lekin bir narsa aniq. Bu ancha qiziqroq. Ozginasini baba qo'lda chopishga to'g'ri kelyapti. Ha, mayli.
Ajoyib, hattoki oshig'i bilan ham to'pladim. Bu yerda ishlar qanday ketyapti? Dahshat-ku. 3 mingta qarag'ay ham kerak, lekin bu muammo bo'lmasligi kerak. Qanday dahshat? Menimcha buni olib tashlash kerak. Oho, bu yerda qancha daraxt bor? Mayli, 3 mingta qarag'ay to'plash ishlari ochiq deb e'lon qilinadi. Bu yerda 3 mingta emas, 4 mingta ham chiqadi. Menimcha, xullas yetadi. Endi oxirgi changal zo'r daraxt qoldi. Bundan atagin 1700 ta kerak. Ko'chat tugab qoldi. Rostini aytsam, boshqa daraxtlarda g'irt teskarisi bo'lgandi. Oshig'i bilan ko'chat to'kilgandi. Tropik daraxtlar Minecraftga qo'shilgan birinchi ulkan daraxtlar hisoblanadi. O'sha vaqtda bu o'yin balansini buzishidan qo'rqishganda, daraxtdan ko'chat tushish ehtimolini 5% dan 2,5% gacha pasaytirib qo'yishgan. Boshqa ulkan daraxtlarda esa odatiy 5%. Balki bariga sabab daraxtlardan tashqari baland o'sayotganidir. Barglarini portlata olmayapti TNT. Ana endi baland ham o'sa olmaydi. Xo'sh, tekshirib ko'ramiz. Hamma yer rasvo, ko'chat baribir tugadi. Baribir qo'lda chopishga to'g'ri kelar ekan. Qanday dahshat. Yondimmi? Ey, o'zingni bos. Bu yaramas nayzalilar haddan tashqari kuchli emasmi? Skeletga qarshi zombi kim yutar ekan? Yana nayzasi yo'qishga o'ylaymi? Hammasi tushunarli. Skeletlar hech ham asabbuzarlik bo'yicha zombilarga qo'lishish niyati yo'q. Hammani tabriklayman. Men buni uddaladim va nihoyat barcha daraxtlar to'plandi. Umumiy hisobda 32 mingta daraxt. Lekin bu hali hammasi emas. Bo'ya aytganimdek, bularni hali har xil narsalarga aylantirish kerak. Bir xillardan taxta, bir xillarni bo'zdog'ini archish kerak. Masalan, mana bu eman daraxti bir dunyosidan taxta yasash kerak. Yaxshi ham bu ish unchalik ham qiyin emas, hattoki qiziqarli ham. Mana shu sandiqlarning hammasi taxta bilan to'ldi. Yana bir dunyo mana bunaqa daraxtdan ham yasash kerak. Mana bunday. Craft o'ynachasi bilan bu aniq osonroq. Oho, endi yaqin sharqda mendan tez craft qiladigan odam yo'q. To'ldiramiz, yasaymiz hammasini. Menimcha eng qiyin qismiga yetib keldik. Juda ham ko'p daraxtlarni po'stlog'ini artib chiqish kerak va bu shunchaki dahshatli darajada ko'p vaqt olishi mumkin. 3-4 stak emas, minglab daraxtlarni shunaqa qilish kerak. Menimcha bu ishni qandaydir qilib avtomatlashtirmasam bo'lmaydiganga o'xshaydi. Umuman olganda menda g'oya bor. Mana bu mexanizmni ko'ryapsizlarmi? Menga ha deb suyak kukunini tashlab turadigan. Balki shuni qandaydir o'g'irlab ishlatish kerakdirmikin? Urinib ko'rish kerak. Ustiga ustak qurish juda ham oson. Xo'sh, menimcha bu o'xshayapti. Qanday yaxshi. Endi bu shunchaki vaqt masalasi. Qanday ketdik? Jinursin, boltani sirish qobiliyati borligi butunlay yodimdan ko'tarilibdi. Boltaga uxladim. Yana hamma daraxtni ham po'stlog'i archilishga ulgurmaydi chog'i. Mayli unda shunchaki bir nechta bolta yasa, bularni hammasini sehrlab ishlataveraman. Bilasizlarmi, sehrlash stolni mana bu lava ko'li ostida berkitish balki unchalik ham yaxshi g'oya emasdi. Oyoq kiyimlarni bu sehrga sehrlash undan ham rasvo. Endi bir dunyo boltam bor. Biri sinsa ikkinchisi ketdi. Dahshat, bittasi bilan hal qildik, lekin yana hali ko'p daraxtlarni biz to'g'irlashimiz kerak. Hali ko'p. Orada boltalarni bir-ikki marta tuzatishga ham to'g'ri keldi, lekin bari tayyor. Shoshmang. Biroz adashdim cho'g'im. Mana bu qora daraxt ham hammasini po'stlog'ini archish kerakligi yodimdan ko'tarilibdi. Qani nima sotasan? Kechasi kelib olding o'zingcha daraxt menga juda ham kerak edi seni daraxting. Mana endi rostdan ham daraxtga bog'liq hammasi tugadi va barcha daraxtlar hozir mana shu sandiqlarda turibdi. Juda ham xursand bo'lib ketyapman. Bir va nihoyat tayyor. Archilgani, maydalangani, qovurilgani, birlashtirilgani, yoyilgani, dumaloqlangani, qorasi, oqi, sarig'i, pushtuzi hammasi bor. Va hozir 951-kun. Bu degani daraxt to'plashga o'ziga 100 kun vaqt ketdi. Hali uni qurish ham kerak, oxo. Aytgancha izohlarda ko'pchilik bularni mumlash kerakligi haqida aytgandi. Aldashmabdi, mumlash kerak. Ulkan uyni qurish uchun daraxtdan tashqari yana bir dunyo tosh ham kerak. Kelinglar uni ham to'playlik. Yo, hozir mayoqning nuri oyni 2 ga bo'lib yuboradi. Hozirroq buni to'xtatish kerak. Yo. 6000 tadan oshiq tosh kovlashim kerak. Kirkani tuzatib turish ham kerak. Qizig'i ko'mir ham kerak. Toshlarni kovlab bo'ldim, lekin bu ishni yarmi. Sababi bularni hammasini endi eritish kerak. Endi hammasidan yarimtalik joyda to'xtatamiz. Sizlar bilan xayrlashmoqchi edim. Hammalarga xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bo'pti.